misol uchun sizda bir muammo bor men buni qayerdan tushundim menda ham qarzlarim boshimdan oshib tashvishlarim juda ham ko'p bo'lgan davrlar bo'lgan ana o'sha davrlarda menga rosa ham qiyin edi va men rosa ko'p o'ylardim mening muammoyim donald tramp uchun ham muammomikin menimcha u uchun bu muammolar pista po'choq bo'lsa kerak menimcha u kuniga mana shunday muammolarning 10 tasini hal qiladi men ana shunda bir fikrga kelganman demak muammo katta emas men kichkina odamman qo'shilasizmi kim meni tushundi bir kuni men xodimlarimdan birini bankka jo'natdim kredit olish maqsadida bizga rad javobini berishgan o'shanda kichkina odamlar ekanligimizni tushundim banklar yomon emas bir kuni men bir odamga tijorat takliflarini yozib berganimda u buni rad etib mening treninglarimni sotib olgan edi o'shanda o'zimga hali kichkina odam ekanman degandim bu narsalar odamlar seni tushunmaganidan emas yoki bular ularga kerak emasligidan ham emas shunchaki sen kichkina odamsan men o'ylab o'z ustimda ishlashim kerak ekanligini tushunganman shunchaki o'sish kerak hamma muammo bizning o'zimizda shuning uchun mana shu 5 kun davomida men sizlar haqingizda gapiraman ayrim hollarda men sizlardan qandaydir harakatlarni qilishingizni so'rab qolaman siz qanday qilib konspekt qilish va uni o'qishni bilasiz shundaymi juda yaxshi o'ng qo'lingizni ko'tarib ortimdan qaytaring eng qimmat aktiv bu sizning fe'lingiz oltin bet deb belgilab qo'ying ha azizlar daftaringizda oltin bet degan joy bo'lsin va u yerga mana shunday deb yozing dangasalik qilmasdan yozing eng qimmat aktiv bu mening fe'limdir do'stlarim sizning fe'lingiz sizning eng qimmat aktivingiz hisoblanadi ayrim odamlar shunday deydi mening fe'lim shundoq ham yaxshiku bilasizmi odamlar hech qachon o'zini yomon deb bilmaydi hamma odamlar shunday fikrda nima deb o'ylaysiz iqtidor muhimmi yoki fe'l mana shu gapimga qo'shilasizmi qaysarlik va bir so'zlilik va ishonch qo'shimchasiga iqtidordan oldin turishiga qo'shilasizmi qaysarlik va bir so'zlilik buni oltin betimizga yozib qo'ying iltimos qaysarlik va bir so'zlilik va ishonch iqtidordan muhimdir bu bilan men nima demoqchiman men shunday odamlarni ko'rganmanki ular super iqtidor egasidir ammo iqtidorini to'g'ri yo'lda ishlata olmaydi qaysarlilik bir so'zlilik va ishonch iqtidordan oldin turadi men hayotda juda ham ko'p iqtidorli yigitlarni ko'rganman ham kuchli iqtidor egalarini ko'rganman ammo ularda mana shu fe'l yo'qligi tufayli bir so'zlilik qaysarlik va ishonch undan tashqari boshlab qo'ygan ishini oxiriga yetkazish uchun sabr yetmaganligi tufayli ana shunday iqtidor egalari ko'chada yuribdi ular juda ham zo'r iqtidor egalari lekin ulardan foyda yo'q chunki ular o'zlariga ishonmaydi ular senga ha bu yaxshi ish nima meni bilmaydi deb o'yladingmi deydi nima deyishingdan qat'i nazar ular men buni bilaman deb javob beradi lekin hayotda hech narsaga erisha olmaydi chunki ularning fe'li juda ham kuchsiz men sizlarga bir narsa aytmoqchiman mana shu kurs so'ngida sizning fikrlashingizda o'zgarish sodir bo'lishini xohlagan bo'lar edim